Представление бойцов, и первое — синий угол. Ko'k burchak. Бойцу 30 лет. Его рост метр 85 сантиметров, вес 74 килограмма ровно. Он мастер спорта по рукопашному бою, мастер спорта по боевому самбо, мастер спорта по ММА, представляющий легендарный бойцовский клуб «Ахмат» из Грозного, Чечня. Вот он, Магомед Саликов! Qizil burchak. Hamyurtimizning yoshi 27 da, bo'yi 180 santimetr, vazni 74 kilogramm. Он мастер спорта по рукопашному бою, мастер спорта по ММА, мастер спорта по кикбоксингу, представляет Jasur Alijonov maktabi, O'zbekiston, Qo'qon. Кокандский лев Muhammad Amirxon Alixo'jayev. Майкл Вахтер, Германия. Jang referisi Maykl Baxter. Demak, Amirxon Alixo'jayev hamda Magomed Saliyev qarama-qarshiligini kuzatamiz, do'stlar. 74 kilogramm vazn toifasida bo'lib o'tadi. Barchasi tayyor va birinchi raund boshlandi. Biroz avval dog'istonlik jangchi deb adashibman, chechenistonlik jangchi ekan, Ahmad klubidan. Demak, birinchi raund start oldi, low kick bilan boshlab berdi Magomed. Ha. Magomed Saliyev 15 ta jang o'tkazgan. 11 ta g'alaba va 4 mag'lubiyat. Alixo'jayev esa 12 ta g'alaba. Oyoq zarbalari yaxshi ishlayapti. Mag'lubiyat. Oo, yaxshi vaziyat, yana bir. Oo, davom ettirishi mumkin. Aylanma zarba. Tarix. Oo! Qanday kutilmagan nokaut, do'stlar! Oh! Oh. Albatta, kutilmagan zarba doim og'irroq bo'ladi. Kutilmagan zarba doim og'irroq.